Hop, Toshkentning Eko bozori. TTZda joylashgan Eko bozor. İçida har narsada bor. Meva, cheva, oziq-ovqat. Kafeda, magazinda. Kiramiz yana o'sha qonatli tarvuz. Qo'lda sotayotgan ekan. Mana bir ichkarida Zakretiy bozor. Zakretiy bozorda har xil magazinlar, oziq-ovqat, mayda-chuyda narsalar Zakretiy bo'lganda, misol uchun shaharlarda ham sotishadi-yu. Meva-chevalarni shunaqa joy. To'g'risinisam bu bozorda bir paytlama prorab bo'lib ishlaganman. Mana shu bozorda 0 dan to shu holatgacha men o'zim ishlaganman bu bozorda. Bu yerda nima gap, nima so'z, hamma ahvolini bilaman. Ham tepada-yu patrulodan boshlab shu hammasini pollargacha, kafillargacha ustida turganman. Hamda kafelar bor. Mana milliy taom oshxonasi. Hozir soat 7:00 shunaqa atrofida. Odam yo'q. Bu bozorda kirganda hamma narsa bor. Maza qilib hamma narsani pokupka qilsa bo'ladi. Non deysizlarmi, bo'lishga deysizlarmi, kartoshka, piyoz, har bitta narsa bor. Juda chiroyli bozor bo'lgan. O'zim ham mehnatim ketgan bu bozorga. Mana ham ancha ishlangan bu yerda. Mana o'rtog'i. O'rta bu sentr joyi. Hamda o'tirgan fontanlar, bassenlar ham hammasini ustida turganman. Mana o'zim qurilishida. Meva, chevalar hammasi. Mana qurilish bozor deyiladi. Bizga nima kerak, nima kerak? Mana baza qilib kirsanglar, ichkari muzda. Konteynerlar ishlayapti hamma yoqda. Maza qilib narsalar xarid qilsanglar bo'ladi. Bemalol korzinkaga o'xshab, makrologa o'xshab, mana arabalarni qo'yib qo'yishgan. Hamma narsani olasizlar, tekin. Ana bozorlarda yurganda arava-parava qilib yurmaysizlar.